Mana shu Ayub Ansoriyni maqbarasi, qabri. Ayub Sulton majmuasida. Bu o'sha Istanbul fathida shahid bo'lganlar ko'pi taniqli, deyarli taniqli haligilar kinolarda ko'rganmiz yo eshitganmiz, o'shalarning qabrlari ko'pi. Ayub Sulton turbesi. Shu yerga qabriga kiriladi. Olib keldimmi baribir? Payg'ambarimizni 6 oy uylarida birga yashagan sahoba, ansorlardan bo'lgan Ayub Ansoriy. Madinalik Ayub.